Bugungi kunda Andijon viloyatining barcha shahar tuman ichki ishlar organlarida bir nafardan xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektorlar faoliyat olib bormoqda. Ularning xizmat vazifalariga xotin-qizlarning huquqlari, erkinliklari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish, huquqiy madaniyatini oshirish, ular o'rtasida huquqiy targ'ibot ishlarini amalga oshirish, huquqbuzarliklar sodir etilishi sabablarini va ularga imkon berayotgan shart-sharoitlarni aniqlash, o'rganish, bartaraf etish borasida chora-tadbirlar belgilash hamda boshqa bir qator vazifalar kiradi. Joriy yilning 14-iyun kuni Andijon shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi hamda tuman shahar ichki ishlar bo'limlarining xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektorlari faoliyatini yanada takomillashtirish, ular tomonidan hamkor tashkilotlar bilan olib borilayotgan ishlarni jadallashtirish maqsadida o'quv seminari tashkil etildi. Bo'lib o'tgan o'quv seminari avvalida huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi boshlig'i podpolkovnik Mirzohid Mamirjonov tomonidan ayollar tomonidan sodir etilayotgan huquqbuzarliklarni oldini olish bo'yicha amalga oshirilayotgan profilaktik ishlar tanqidiy tahlil qilinib, hamkor tashkilotlar bilan bu boradagi chora-tadbirlarni yanada kuchaytirish bo'yicha aniq vazifalar belgilab berildi. Shundan so'ng huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Zokirjon Otaxonovning ijtimoiy profilaktika bo'yicha ish olib borishda xotin-qizlar faollariga huquqbuzarlik sodir etishga moyil va huquqbuzarlikdan jabrlanish ehtimoli yuqori bo'lgan xotin-qizlarga ijtimoiy, huquqiy, tibbiy, psixologik yordam ko'rsatishda ko'maklashish mavzusidagi ma'ruzasi tinglandi. Tashkil etilayotgan bu kabi o'quv seminarlari xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektorlari faoliyati samaradorligini yanada oshirish, ularning huquqiy bilim va ko'nikmalarini mustahkamlashga xizmat qilishi bilan ahamiyatlidir.